shimoliy sharqiy universitet talabasi andrenetoketano floridadan uchgan artemida 1 parvozini kaliforniyadagi mehmonxonadan iPadda tomosha qildi kelajakda artemida 4 o'chirilganida balki bizning kobrani ham o'zi bilan olib ketar robotimizning oyda o'z ishini bajarayotganini tasavvur qildim deydi u floridadagi parvozdan bir kun oldin ketano va uning jamoasi NASA ning buyuk g'oyalar tanlovi doirasida Cobra deb atalmish robotini namoyish etdi apparatlar kraterlarga kirib chiqa oladigan ekstremal ob havoga chidamli bo'lishi lozim hakamlar hay'ati Cobra qanday ishlashini ko'rish uchun Kaliforniya ning olis cho'liga bordi. That... Biz taklif etayotgan yechimlarga shubha bilan qarashayotgan edi deydi ketano robot dizayni oddiyligi bilan ajralib turadi ilon kabi harakatlanadi boshi va dumi bir biriga bog'lanadi dumalaydi mukofot puli bilan keladigan nasa tanlovida o'nlab universitetlardan talabalar qatnashmoqda oyga qaytish bo'yicha bo'lajak missiyalar uchun innovatsion g'oyalar kerak universitet jamoasining kobra apparati oydagiga o'xshash sharoitda qum ustida harakatlana oladi tadqiqotlar uchun jumladan oyda muz va suv qidirishga mo'ljallangan oydagi kraterlarning tubiga tushib muz va suv qidira oladigan robot yoki transport vositasi hozirgacha safarbar etilmagan deydi alurizzo ramazoniy professor ramazoniy shimoliy sharqiy universitet jamoasiga maslahatchilik qiladi haqiqiy organizmlarga taqlid qiluvchi robotlarni loyihalash tajribasi bor it va ko'rshapalakka o'xshagan robotlarni yaratgan u. bizning loyihaga ham jalb qildik deydi ketano ramazoniy ilonsimon robotning oddiy dizayni hakamlarga xush kelishiga umid qilgan <imans> robotimiz 25 metr balandlikdan pastga dumalab tushgani ularni hayratda qoldirdi energiya sarfi ham oz 10-15 sekundda tushib keldi deydi professor kobra arzon hamdir fazodagi variantini 100-200 ming dollarga qursa bo'ladi bitta emas bir nechtasini uchirish mumkin deydi ramazoniy um, so that... kobraning yana bir afzal jihati uning yengilligi shimoliy sharqiy universitet jamoasining kaliforniya cho'lidagi namoyishi ularning dizayniga ishonchni yanada oshirgan ko'rinadi ular nasa tanlovining 2022 yilgi g'oliblaridan biriga aylandi yaqin kelajakda esa Cobra sls raketasida oyga uchsa ham ajab emas judges... hakamlarning so'zlariga ko'ra bizning dizayn kosmik tadqiqotlarda burilish yasashi mumkin deydi ramazoniy like... keyn farabo shohruh hamro amerika ovoz uchun